Dostum, biz u bilan ahd paymon qilib qo'yganmiz u. 3 oydan keyin to'yimiz bo'ladi-yu debdi. Bola esa alamzada bo'lib, jondek qadirdon do'stini rayiga qarshi bora olmabdi. Oxir oqibat ichkilikka berilibdi. Bor budini sotib ichkilikka sarflabdi. Hech qayerdan pul topolmagan bola do'stini oldiga borib ish so'rabdi. Do'sti esa uning holatini ko'rib, "Do'stim, menda hozir ish yo'q. Boshqa joyga borib, boshqa joydan qidir," deb xonasidan chiqarib yuboribdi. Yigit bechora axir ko'chaga qolib, tilamchiga aylanibdi. Kunlardan bir kun yoniga bir odam kelib, "Bolam, senga ish bor, ishlaysanmi?" debdi. Bola xursand, haligi odam unga ish beribdi, boyligini yarmini beribdi, uy beribdi. U uyiga esa har kuni bir ayol kelib, hamma joyni yig'ishtirib, tozalab ketar ekan. Bola bir go'zal qizni sevib qolibdi. Unga uylanibdi. Ular baxtli, birgina farzandli bo'lishibdi. Oradan yillar o'tib, yigit do'sti bilan bir ziyofatda uchrashib qolibdi. Shunda yigit joydan turib, "Bir vaqtlar mana bir do'stim bor edi. U mendan sevgan qizimni olib qo'ygandi. Ish so'rab borganimda menga ish ham bermagandi," deb xonadan chiqib ketibdi. Shunda haligi do'sti joydan turib, "Bir vaqtlar mana ham bir do'stim bor edi. Men uni sevgan qiziga uylanishga yo'l qo'yolmasdim, chunki u qiz fohisha edi," debdi. "To'g'ri, ish bermadim, negaki qadirdon do'stim qo'l ostimda ishlashini istamasdim. Lekin uni oldiga otamni yubordim. Otam ish berdi. Boyligimni yarmini berdi. Onamni yubordim. Uni hamma xizmatini qildi va do'stimga o'z singlimni berdim. Hozir birgina farzandi bor.